assalomu alaykum e, mani murojaatim o'zbekiston respublikasi prezidenti mirziyoyev shavkat miromonovichga bo'ladilar muhtaram yurtboshimizga e, muhtaram yurtboshim man sizga murojaat qilishimdan maqsad man ko'zi ojiz bolalar maxsus maktab internati musiqa bo'limida ishlayman u musiqa bo'limi hozirgi 17 yettinchi son bolalar musiqa va san'at maktabiga qarashli bo'ladi domla e, muhtaram yurtboshim shavkat miromonovich men bir narsani aytib o'tishim kerak biror narsani gapirishdan oldin iltimosimni aytishimdan oldin Men sizga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman o'sha ko'z ojizlarimizga qilinayotgan g'amxo'rlik jumladan o'sha ko'ngil ko'zi loyihasi muhtaram yurtboshim men bir narsani yana aytib o'tishim kerakki men sizga rahmat deyishimdan yana bir maqsadim saida Shavkatimni qilayotgan ishlari ko'zi odizlarga qilayotgan e'tiborlari g'amxo'rliklari tahsinga loyiq bizani ko'z ogdiz internetimizga juda ko'p yaxshiliklar qilingan buning uchun bu tarbiya uchun avvalambor man sizga rahmat demoqchiman bu saida shavkatovnani qilayotgan ishlari ko'pchilik hokimlarga mutasaddi rahbarlarga vazirlarga va boshqa davlat yurtboshlarini farzandlariga namuna bo'lishi kerak endi mana sizdan iltimosim shavkat miromonovich muhtaram yurtboshim vazirlar mahkamasining 1898 sonli farmoni bor u farmonda boquvchisini yo'q, boquvchisini yo'qotgan bolalar kam ta'minlangan bolalar musiqa va san'at yo'nalishida 25% besh foizigina bepul o'qitilishi kerak degan mazmundagi qaror bu bunga ko'zi ojizlar yoki nogironlar kiritilmagan edi man bu masala bo'yicha to'rt yil yugurdim mm, muhtaram yurtboshim man to'rt yil yugurdim e... ko'p joyga borganman ombudsman oliy majlis vazirlar mahkamasi prezident devoni hattoki shunaqa struktura bo'ldiki e bizada ko'zi og'izlar internati bormi ko'zi og'izlar ham o'qiydimi ma? deganda man aytdimki ha ko'z og'izlar ham odam inson ular ham oila bola chaqa qilishga haqqi bor o'qishga haqqi bor e, va hokazo va hokazo gapirdim tushuntirishga harakat qildim xo'sh man ikki ming o'n to'qqiz noyabr oyida e, kun uz axborot xizmati bilan birgalikda biz shu muammoni olib chiqqan edik ya'nikim ko'zi ojiz o'quvchilarimizni musiqa va san'at yo'nalishida bepul o'qitirish masalasini biza ko'rgan edik E, man kun uz nashriga rahmat demoqchiman bu nashr ketgandan keyin e, bu maqola ketgandan keyin e, biz bilan uchrashdik madaniyat vazirligidagi mutasaddilar bilan uchrashdik e, madaniyat vazirimiz hozirgi senatorimiz baxtiyor aka sayfullayev o'sha dekabr oyida yig'ilishda işte, aytdilarki barcha nogironlar va ko'zi ojizlar musiqa va san'at yo'nalishida işte. bepul o'qiydi deb gapirdilar keyin baxtiyor sayfullayvich senator bo'lib ketdilar keyin o'rnlariga ozodbek nazarbekov o'tirdilar bilmadim manimcha shu baxtiyor akadan keyin hozirgi senatorimizdan keyin manimcha bu gaplar e'tiborsiz qolib ketdi man baxtiyor sayfullayevichga ham aytdim mana shunaqa mana shunaqa bo'ldi nahotki ko'zi ojizlar odam emas man bitta narsaga tushunmayman nima uchun nimaga shu ko'zi ojizlarni puli yoki nogironlarni puli davlatga kerak yo davlatimizni muhtojlik bo'lgan joyi bormikan shavkat miromonovich man bitta narsaga hayron qolaman nima uchun siz jon kuydirasiz yugurasiz yelasiz mana pandemiya davrida ham koronavirus pandemiyasi davrida ham mana shu sardobaga bo'lgan o'sha e, voqea sinovlik davrimizda siz mardonavor bo'lib turib jon kuydirib harakat qilasiz nima uchun ba'zi uzr botib qolgan insonlar harakat qilish kerak emas bu aslida ko'zi ojizlarimizni bepul qilish bu qiyin emas shunchaki qarorni chiqarsa bo'ldi man nahotki shu narsaga hayron qolamanki nahotki deyman shu ko'zi ojizlarni puli yoki nogironlarni puli bizni davlatimizga kerak yoki nah, ko'zi ojizlar odam emasmi yoi jamiyatda bir kerakli unsurmi man shu narsaga hayron qolaman man iltimos qilardim muhtaram yurtboshim man senat raisimizdan ham iltimos qilardim tanzila norboyevada iltimos baraka topginlar yordam bermasanglar bo'lmaydi man shaxsan o'zim charchadim to'rt yildan beri yuguraman ko'pchiligi o'zidan ahmoqni jinnini yasab olgan man uzr so'rayman bu gapni gapirayotganim uchun lekin bor haqiqat vazirlik mani yanvar oyida chaqirdi va'da berdi sobir degan yigit va'da berdi respublika musiqa maktablarini boshqaruvi boshlig'i edi hozir boshqasi bo'lib ketdi yana hey musiqa makb yo'nalishida sizni ko'z ojizlaringiz bepul o'qiydi deb manga gapirgan edi ho'p deb ishonib ketdi mana hozir rezultat emishki endi noyabr oyigacha bizni ko'z ojiz o'quvchilarimiz ham bepul o'sha to'lanmagan to'lovni to'lanmagan to'lovini to'lash kerak ekan yo avgust oyigacha yo noyabr oyigacha to'la vaqt berilibdi nahotki shu ko'zi ojizani puliga muhtojlik joy bo'lsa man ba'zi mutasaddilarga ma yana qaytarib aytaman vazirlarimizga qaytarib aytaman nogironni yoki ko'zi ojiza puliga osilgandan ko'ra ko'zingizni yumib turib zulmatda qolib turib ya'ni ko'r bo'lib turinglarde to'rt qadam besh qadam yurib ko'ra olasizlarmi ayniqsa befarq bo'lib turgan madaniyat vazirligi madaniyat vaziri ozod aka ko'zingizni yumib besh qadam yurib ko'ra olasizmi siz mikrofon ushlashdan boshqa yana biron nimani bilasizmi man nima uchun bu gapni gapiryapman man to'yib ketdim bu narsadan nima uchun man besh yil to'rt yil yugurishim keraku natijasi nol bo'lishi kerak nima uchun faqat muhtaram yurtboshimizgina aytsagina to'g'ri voy bilmay qolibmiz shavkat miromonovich to'g'ri aytibdilar tü deyishinglar keraksizlar sizlar qotib qolganmisizlar ishlasanglar bo'lmaydimi qachongacha mana mana shu rasul kusherbayevga o'xshagan yo muhammadjon valiyevga o'xshagan yo qobil do'sovga o'xshagan yo maxsjon qurbonboyevga o'xshagan deputatlarimiz ishlash keraku gələ. qolgan deputatlarimiz g'aflat bosib o'tirishi kerak nima uchun man shu narsaga hayron qolaman yana bir narsa achinarlisi shuki nima uchun muhtaram yurtboshimiz bir og'iz gap gapirsalar o'shani shior qilib olishimiz kerak va bajarishimiz kerak yurtboshimiz gapirguncha siz qayoqdasiz mutasaddi rahbariyat sizlar qayerdasizlar nima uchun jon kuydirish nimaligini bilmaysiz nima uchun man to'rt yil eshakdak yugurib hech nimaga erishishim kerak emas nima uchun mani ko'zi ojizlarim odam emasmi mani ko'zi ojizlarim aytinglar hurmatli ko'z ojizlar sizlar inson emassizlar sizlar ham pul to'lab o'qishinglar shart sizlarni pulinglarga davlat muhtoj vazirlar mahkamasi gapirsin man o'lay agar boshqa murojaat qilib chiqsam agar man iltimos qilardimki shavkat miromonovich man kimnidir dilini ortish niyatim yo'q lekin orqaga qaytish niyatim ham yo'q man ko'zi ojizlarim uchun oxirigacha harakat qilaman bizlani ko'zi ojizlarimiz vatanimizni rivoji uchun vatanimizni mustaqil poydevorini ta'minlash uchun u shu ko'zojizlar ham mas'ul va bizning ko'zi ojizlarimiz ham bemalol muhtaram yurtboshimizga kamarbasti bo'la olishadi man an bunga aniq ishonaman faqat ozgina mehr yordam bo'lsin shu ko'zojizlarimzg shunaqasiki bo'ldiki ko'z ojizlarimizni pensiyasiga osilishdi işte. nima ishmishki bizani ko'zi ojiz o'quvchilarimiz pensiya oladi musiqa yo'nalishida pul ta'lob o'qisin baraka topkur a bu pensiyasiga osilamiz bularni davolanishi bor olti oyda bir marta a bular ham yaxshi kiyingisi kelar yaxshi ichgisi kelar muhtaram vazirlar ba'zi mutasaddilar farzandingiz erkalansa aytganini qilasizku bu uzurligi bor shaxslar ko'zi ojizlarimiz nima erkalik qilsin ayting mashina haydayolmasa parkka borib o'sha kerak bo'lgan kacheralarni uch olmasa sohasi chegaralangan bo'lsa bularni shundoq ham sohasi chegaralangan bularni boshqa ish qila olmaydi san'at sohasi pedagogikani ba'zi turlari bo'ldi nima ish qilsin tunnelda tilanchilik qilsinmi iltimos qilardim qilardimman mani murojaatimni to'g'ri tushunib to'g'ri qabul qilishingizni muhtaram yurtboshim rahmat